50 ga yaqinlashib qoldim, hali ham yosh yigitlardek husnbuzar chiqadi menga. Obbo-mane. Obbo-mane. Bo'ldi. Qaytganimgacha hamma ishlarni qilib qo'y, xo'pmi? Kunga hushyor bo'l. Ko'chaga qarab chiqib ketmasin. Kun qani? Ha, davay valla. Ha, mana shu yerda turib. Nima o'lib qoldim o'zidan o'zi. Orqangdan so'yib ketdi-yu, bot. Akajon, kompyuterxonaga kirgan dadamga aytma, bilib qolsalar yomon qiladilar-da. Ha, bo'pti, aytmayman. Ya aka, pulingni menga berma, o'kira uyga. Agar meni sovunga, idish va yon gelga chiqarib yuborgan bo'lsa. Ha, bo'pti. Qaytganimgacha ko'chaga chiqib, xo'pmi? Uyda o'yna. Xo'p bo'ladi. Yo, Tonka, dadam kelishlariga 10 minut qoldi. Ko'chada o'tirgan ko'rsalar, damini chiqaradilar. Acha, ko'chaga chiqqan dadamga aytmaysan-a? Ha, bo'pti, aytmayman. Kimdan bag'aga o'zimiz ayblarimizni yashirib yashaylik aka, inov bo'lib. Uyimizdan shirin hid kelyaptimi? Qalay dada, hidi yoqdimi? Limonligini ochib qo'ydim. Undan tashqari har hidligini olib qo'ydim. Endi uyimizdan sasigan yog'di hidi kelmaydi. Gap yo'q, qayerdan topdilaring? Qo'qonda hamma magazin do'konlarida bor ekan. Ha, o'g'il, o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Vale. Qani barkachi? Ha? Xudo. Ho'kiz, men senga burun tortgan bilan xuddi farqiga bormayman. Xuddi. Sigar chekdingmi? Mana ukamdan so'rang. Ertalabdan kechgacha birgaman. Yo'q, chekmadi. O'g'il, to'g'risini ayting. Akam siz ketishingiz bilan sigaret chekib, meni urib meni ishlatdi. Bakir. Qimmat ma'lumotni jicha arzon sotib qo'ydim-da. Hammaga. Falonchi akaxon, kimdir uyda bormi? Hozir keling-ku. Akam bilan 5 ta oling. Hop, kimsiz siz? Usta chaqirib olaymi? Mani aka ustaman. Keling, bitta ko'k choylarni achchiq qila. G'alati bala ekansan sen. Ana aka, yuzda ish ko'p ekan. Bir pilla choyni ichaylik, keyin ro'yxat qilib beraman. Ha, bo'ldi. Ana aka, mana ro'yxatdagilar narsa olishimiz kerak. Shpatil, cho'tkalarni usti o'zi bilan olib yurmaydimi? Bunaqangi eskilar ishlatmayman. Men yangisidan ishlatmoqchiman, ana aka. Ha, buni tushundim. Ha, buni kalkulyator nima kerak? Hisob kitob qilishimiz kerak-ku. Ana aka, do'konda hamma narsalar bor. Ishimiz bitadi tezroq. Zo'ri, tanishlarmi bitta? Ha, tanishlar. Bu narsalar tashqari narsalar bilan jami bo'lib 3 million 150 ming so'mlik bo'ldi. Hop, hozir bizda aksiya ketyapti. 3 milliondan o'tgan savdoga muddalarni qo'shib beramiz. Zo'ri. Bundan tashqari 5 milliondan 15 milliongacha bo'lgan savdo uchun kattaroq bonuslarimiz ham bor. Zo'ri o'ylabsiz omad ekan. Ana aka, eski ustoshlaringizni topishsiz. Men ishni boshlasam. Ali eski ustbosh ham yo'qmi? Ha, bu ustoshim kirib ketdi-da, bu to'yga kiyaman. Ana aka, eski ustoshim qani menga? Bitta shu olmas ekan, uka. Bo'lmasam aka, siz ishingizni qilib turavering. Men o'zim o'rganib tura olaman. Ukajonim, o'rgatish shart emas. Taronningda. Yo'q. Yo'q-ay. Bo'ldi, hop. Tegma unga. Qo'ppa joyiga meni bonusim. Ana aka, bu menga bonusim. Do'konni tavsiya qildim-ku. No. Voy, qo'lim bir bolalar.